bugun o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev butunjahon turizm tashkiloti bosh assambleyasining 25. beshinchi sessiyasi ochilish marosimida ishtirok etish uchun samarqand viloyatiga tashrif buyurdi davlatimiz rahbari dastlab imom buxoriy maqbarasini ziyorat qildi qur'on tiloat etilib duo o'qildi majmua hozirgi kunda yangidan barpo etilmoqda prezidentimiz bu yerdagi qurilish pardozlash ishlarini ko'zdan kechirdi yaqin daqiqalarda samarqand shahrida butunjahon turizm tashkiloti bosh assambleyasi 25. beshinchi sessiyasining ochilish marosimi bo'lib o'tadi unda davlatimiz rahbari nutq so'zlab qator muhim masalalarga e'tibor qaratishi kutilmoqda tafsilotlar bilan dasturlarimiz davomida tanishtirib boramiz